Yangi bozor tumanida bugungi kunda 28 ta mahalla mavjud. Albatta, mana shu mahallalarda yashovchi kam ta'minlangan, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oilalarni qo'llab-quvvatlash maqsadida ayniqsa mana temir daftar degan tushuncha kirib kelgan. Mana shu temir daftarga kirgan xonadonlarni ijtimoiy himoyasini ta'minlash, bandligini ta'minlash, moliyaviy ularni qo'llab-quvvatlash va ularni daromadlarini oshirish uchun juda ham ko'p ishlar amalga oshirilayotgan ekan. Jayxon mahallasida bugungi kunda kambag'al oilalarni kambag'allikdan chiqarish bo'yicha ishlar amalga oshirilgan. Bugungi kunda Jayxon mahallasida ko'p tarmoqli kooperatsiya tashkil qilindi. Ushbu kooperatsiyani tashkil qilishdan maqsad Jayxon mahallasidagi temir defterge kirtilgen 31 ta aileni kambağallıktan çıkarır. Demek bunu mekanizmi kanday buladı. Köp tarmaklı kooperasiya özü de 7 ta yönelişti. Öz içige aladı. Demek bu yönelişlerde bir mevru ayeti bu tetan olsak birinci yönelişimiz bu çarvaçılık yönelişi. İkinci yönelişimiz perrendeçilik. Üçüncü yönelişimiz bu ıshana yönelişi. Ve bundan taşkarı kuyançılık, qo'ychilik va bog'darchilik yo'nalishlarini o'z ichiga olgan. Demak, bu yo'nalishlarda har bir oilaga demak qaramoli, qo'yi, tovug'i alohida demak issiqxonasi bo'ladi. Buni har bir oilaga biriktirib berilgandan keyin demak bu o'rtacha har bir kambag'al oilaga 4,5 million so'mdan o'rtacha daromad olishiga erishiladi. Demak bu kambag'al oilalarda demak bir oyda 4,5 million so'mdan o'rtacha daromad kirgandan keyin bu kambag'al oila hisoblanmaydi. Natijada temir daftardan chiqarishga biz erishamiz. Ishsiz ayollarni bugungi kunda ish bilan ta'minlash uchun mana tikuvchilik yo'nalishidan kooperatsiya tashkil qildik. Ushbu kooperatsiyada bugungi kunda 20 ta ishsiz ayollarni ish bilan ta'minladik. Buning uchun bandlikdan 100 million so'mga yaqin subsidiya ajratildi. Bundan tashqari subsidiyaning yetmagan qismini imtiyozli kredit ajratdik. Mana natijada shu Jayxon mahallasida 20 ta ishsiz ayolni shu yerda ish bilan ta'minladik. Bundan tashqari Jayxon mahallasida mana chekka qishloq hisoblanadi bu mahalla. Shu mahallada umuman aholiga qulaylik yaratish maqsadida mana maktabgacha ta'lim muassasasini ta'mirlash ishlari boshlaganmiz. 300 million so'mga yaqin byudjetdan mablag' ajratdik. Maktab mana maktabini buni issiqlik tizimini umuman xana o'qishga bo'lgan sharoitlarni yaratish bo'yicha byudjetdan mablag'lar ajratib, bugungi kunda ta'mirlash ishlarini olib boryapmiz. Qolaversa Jayxon mahallasida bu xizmat ko'rsatish obyektlarini tashkil etish bo'yicha alohida e'tibor qaratdik bu tadbirkorlik yo'nalishida. Mana ko'rib turganingizda shu binoda, bu binoning o'zinda 6 ta yo'nalishda xizmat ko'rsatish obyekti o'z ichiga oladi. Bundan tashqari mana madaniyat saroyi bu binolar eski bir tashlandiq bino bo'lib yotgan. Endi bugungi kunda remont etib, buni tadbirkorlarga bo'lib berib, hammasini shu tadbirkorlik yo'nalishida shu yerda foydalanish uchun Jayxon mahallasida ishlarni boshlab yubordik. 31 ta oilaga har bir yo'nalishi bo'yicha tadbirkorlikka yo'naltirishda hozir imtiyozli kredit ajratib, subsidiya ajratib, har bir kambag'al oilani tadbirkorlikka yo'naltirish bo'yicha alohida ishlar tashkil etdik. 10 ta oilaga o'zining xonadonini issiqxona qurib berdik. Bu ham subsidiya hisobidan amalga oshirildi. Bugungi kunda Jayxon mahallasida qilingan ishlar bo'yicha o'zingiz joyiga chiqib guvohi bo'lib ko'rganingiz ma'qul. Gulnora opa, mana hozir juda ham bir fayzli hovlingizga kelib, mana olma deymizmi, o'rik deymizmi, har xil mevali daraxtlar bor ekan. Keyin yana bu yerda issiqxona ham tashkil qilgan ekansiz. 2 yildan beri shu parnikda qarab, erta bahor bil yaxshi bo'ldi. Mart oyindan pomidor, badarang yeb boshladilar. Zelen qishi bilan zelen olib ko'p yozib edik. Shu o'zlarimiz uyga ko'p nesi tiydi sotib olmadık meydandan. Biz zaten hazır şu bir may bilen çayımız bir satın desem bu oladı. Ne çıkışı yaşıyordu ben aşı hanadan? Bizler şimdi 13'miz. Artıklar var, 3 gelin. Dehkancılıktan keledigen daramet bana şu 13 nefer aile azalarının bakışı yetedi mi? Şimdi baba keçikap yazımız. Şimdi hem maydan başka hem menesemiz
özlerimizden. Dehkançılıktan. Dehkançılıktan ava. Endi mana mahalla faollari aytibdi ki, Gulnor opani xonadoniga kooperatsiya usulida yer berganmiz alohida. U yerdan ham daromad oldi deyapti. Qanday bo'ldi buni daromadi? Endi yaxshi bo'ldi, shu yosh oilalarga deb kichkina balaga berdi. Qovun, ne minaka nelarimiz, talaqlarimiz to'lib qoldi kadidan xormizdan. Endi mana o'rnini xudo xalasa ismaloq, ko'p piyoz Az gayna zilin ektik, uyardan bir, bu masadan bir 3-4 milyon harcet yetermiz. Mine kış ayın köp piyazlar az gana neyse, min soğum. Satmasağım, inmez, özlerimiz yesegem. Şu hareket etmiyatımız adamlardan kalışmağın kaldı. Hemen her sabah var bir yerde, Kudaya şükür. Mektep yakın, bahçe yakın. Kudakta bahçeler açırsa bağlar, aktıklar bahçeye bari bir üydü, bahçeye bir yerimiz. Tüküçülük, şeyhler var. Biz hozir Jayxon mahallasidagi tikuvchilik sexiga tashrif buyurdik. Bu yerda 20 nafar tikuvchi qizlar bandligi ta'minlangan. Shu mahallada yashovchi Feruzaxon Sharipova bo'sh turgan binoda o'z faoliyatini boshlagan. Oldinlari o'zim bittagina mashinada uyimda tikuvchilik qilardim. Subsidiya bilan berilgan mashinalar berishdi menga shu tikuvchilik sexini yuritishim uchun. Men bo'sh turgan bino edi. O'zimga shogirdlar oldim, ishchilar oldik, hozir mana ishlatyapmiz. Mahallamizda o'tirgan ayol kishilarni tikuvchilikni biladigan, bilmaganlarni o'rgatdik. Mana ishlarimizni rivojlantiryapmiz, xudo xohlasa. Chiqarayotgan mahsulotlaringizni xaridorlari bormi? Ha, bor, albatta bor. Buni hozircha mahallamizni o'zlarimizni olishyapti. Bozorga ham chiqaryapmiz, do'konlarga ham tarqatyapmiz. Hozirgi zamonaviy mashinalar oldik, materiallar oldik, matolar olib, hozir mana ishni davom ettiryapmiz. Biz hozir tumanning Shirinlar mahallasidamiz, ya'ni bu yerda 3440 nafar aholi yashar ekan. Shulardan 39 nafari temir daftarga kiritilgan. Ularni temir daftardan chiqarish uchun, ya'ni iqtisodiy ahvolini, moliyaviy ahvolini yaxshilash uchun qilinayotgan xayrli ishlardan biriga to'xtalmoqchimiz. Shirinlar mahallasining 39 xonadan temir daftarga kirgan bo'lib, 116 ta a'zosi bor. 116 ta a'zoni shu ijtimoiy iqtisodiy ahvolini yaxshilash uchun bugun davr talabidan kelib chiqib, qo'limizdan kelgancha mana shunday korporatsiyalar tashkil etib, issiqxonalar quryapmiz. Yaxshisi buni tushib o'zida ko'rsak, sizga tushuntirib beraman. Endi mana issiqxonalarda nimalar yetishtirishni niyat qilyapsizlar? Bir sotiklik issiqxona bo'lib, biz bir mahallada bitta mahsulot tamoyiliga asoslanmoqchimiz. Birinchi hosilga eng tez yetishadigan yangil arafasigacha ko'katlar yetishtirish. Keyinchalik esa uni iziga pomidor, badring, shu tajribamizdan, dehqonlarimiz tajribasidan ma'lum, bir parnikda ichinda bir xil mahsulot bo'lsa, kasallik tushmas ekan. Ham yetishishi yaxshi bo'ladi. Chunki badring pomidorni aralashtirsangiz, badring suv sevadi, har kun suv talab etadi, lekin pomidor unchalik suv talab qilmaydi. Shuning uchun ham bugun bular o'zlari kelishib bir xil mahsulotga kelganmiz. Mana hozir ishlarini surdirib, tayyor qilingan. Endi mana korporativ usulida bo'lgandan keyin bu xonadon egalariga yordam ham ko'rsatiladimi? Subsidiyalar ajratib beriladi. Shu ajratilgan subsidiyalar asosiga issiqxona uchun kerak bo'ladigan artizan qudug'i, mineral o'g'iti, uni suvni tortib olish uchun nasoslar yoki bo'lmasa urug'liklar hamma narsasi korporatsiya tomonidan tashkil qilinib beriladi. Oilalarimiz a'zolarini qiladigan bitta ishi faqat mehnat qilish bilan chegaralanadi. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hormang endi. Rahmat. Mana sizga ham, demak, mana shu yerdan ajratib berildi. Ha, berildi. Endi nimalar ekmoqchisiz? Bunga piyoz yeganman, ukrop yeganman, sabzi yeganman, pomidor, badring, xo'jaligimga kerak narsani ekib olaman. Men bir yolg'iz onaman. Shuning uchun menga ko'p yordam berib turibdilar. Biz hozir mana Shirinlar mahallasi markazida turibmiz. Ya'ni bu markaziy bino sifatida qurib, joriy ta'mirlangan ekan. Bu yerda mahalla fuqarolar yig'ini xonasidan tashqari bir nechta to'garaklar ham tashkil etilgan. Albatta, to'g'ri aytdingiz. Bugungi mana shu zamonaviy tarzda qurilgan, jihozlangan bizning binomizda juda ham ko'p to'garaklar o'z faoliyatini olib bormoqda. Jumladan, yoshlar uchun eng buyuk xazina bo'lmuş kutubxona bu yerda qaytadan rekonstruksiya qilindi va tikuvchilik xonasi, sartaroshxona, musiqa xonalari umuman 5 tashabbusning ijrosi sifatida bir ta'minlangan, ijrosini ta'minlash maqsadida qurilgan bir qaytadan kashf qilingan bino desak ham bo'ladi bu yer. Endi mahalladagi
yoshlar ham bunga qiziqish bildirib, mana shu yerga kelishyaptimi? Albatta, bu yerda kutubxona tashkil qildik, tikuvchilik sexi tashkil qildik deganimizni eshitishi bilanoq yoshlar kelib qiziqib boshlashi sababi bu yer ko'p yillardan beri yaroqsiz holda bo'lgan edi. Endi mana ko'rib turganingizdek kirsangiz bitta faiz bor-da bu yerdan. Shuning uchun ham yoshlar tez-tez kelishyapti. Endi mana tikuvchilik sexi haqida gapirib o'tdingiz. Bunda kimlar ishlayapti? Bu tikuvchilik sexi tumanimizdagi mana shu uyushmagan yoshlar ichidan tikuvchilikka qiziqadigan qizlarni jalb qilganmiz. Jihozlar bilan tuman hokimligi ta'minlab berdi. Shirinlar mahallasidagi mana bu bino tadbirkorga nol qiymatda berilgan edi. Ko'rib turganimizdek, bugun foydalanishga topshirilgan mana shu binoda bir nechta xizmatlar ko'rsatish paydo bo'ldi. Ya'ni Xitoy texnologiyasi asosida kuniga 20 tonna bug'doyni un qilish imkoniyati paydo bo'ldi va boshqa xizmatlar ham ko'rsatilayotgan ekan. Yaxshi buni tadbirkorning o'zidan eshitsak. 2018-yilda yog'dodon xususiy korxonasi tashkil qilinib, nol qiymatda tumanimiz hokimligi tomonidan shu binoni ishlab chiqarish uchun oldik. 410 millionlik investitsiya kiritish sharti bilan un tegirmoni, makaron sexi, tikuvchilik sexi, oshxona xizmati yo'nalishlari bo'yicha majburiyatni bo'ynimizga olib, hozirgi kunda mana investitsiya shartlarini ortiqcha, ya'ni 1 milliard 100 ming so'mlik miqdorda investitsiya kiritib, binoni rekonstruksiyasi va ishlab chiqarish uskunalari mana 1 kunlik 20 tonna un ishlab chiqarish quvvatiga ega Xitoy texnologiyasi asosida Xitoydan keltirilgan un tegirmoni. Bunda hozir 8 ta odam ish bilan ta'minlandi. Bundan tashqari makron ishlab chiqarish uskunamiz bor. Bunda ham 5 ta ishchi o'rni, yangi ishchi o'rni tashkil qilindi hozirgi kunda. Qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ishlab chiqarish, ya'ni amoqda yem ishlab chiqarish uskunamiz ham bor. Kunlik 5 tonna quvvatga ega, ya'ni u ham 5 ta ishchi o'rni yaratildi yangidan. Shartnomalar qilyapmiz. Hozirga ishlab chiqarib turgan mahsulotlarimizga xaridorlar ham yaxshi, sifatiga ham qiziqish bildiryapti hozirgi mijozlarimiz. Xudo xolasa ishlab chiqarishni bundan ham keyin kengaytirish, bundan ham katta loyihalar ko'p ishchi o'rinlari bilan ishlab chiqarishimizni kengaytirib, shu davlatimizga, yurtimizga foydasi tegadigan bir tadbirkor bo'lish asosiy niyatimiz. Xullas, birgina Yangi bozor tumanining eng chekka mahallalaridagi ishlar aholining bandligini ta'minlashga, muhimi odamlarning turmush farovonligini yaxshilashga xizmat qilmoqda.